Halkımız tomonidan lokmaya halol deya e'zozlangan baliq go'shti parhoz bo'lib taom sifatida iste'mol qilinadi. Ayni paytda mamlakatimizda baliqchilikni rivojlantirish yo'lidagi harakatlar esa salomatlik uchun foydali bo'lgan baliq yetishtirishni ko'paytirish imkonini bermoqda. Chindan ham baliq va baliq mahsulotlariga bo'lgan talab yildan yilga ortib bormoqda. Shu bois ham yurtimizda baliqchilik bilan shug'ullanish istagida bo'lgan tadbirkorlarga bir qator imkoniyat va imtiyozlar berilmoqda. Zero baliqchilikni rivojlantirish oziq-ovqat xavfsizligini mustahkamlash barobarida aholini baliq tarkibidagi yuqori sifatli oqsillar bilan ta'minlashda ayni muddaodir. Tahlillarga ko'ra, mamlakatimizda baliq iste'mol qilishning minimal me'yor miqdori bir yilda bir kishi uchun 12 kilogramni tashkil etadi. Chunki uning tarkibida ko'plab foydali moddalar, xususan vitaminlarga boyligidir. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, yurak-qon tomir kasalliklarida, qonda xolesterin darajasi ko'tarilganda, behollik va jismoniy zo'riqishda, revmatizmda, ko'rish qobiliyati sustlashganda baliq go'shti iste'mol qilish qoni foyda ekan. Pop tumanida joylashgan Namangan baliqchilik xo'jaligi 1978-yilda tashkil etilgan. Mulk egasini topgach, unga bo'lgan munosabat tubdan o'zgardi. Mavjud suv havzalari tartibga keltirilib, baliqchilikni rivojlantirish uchun qulay sharoitlar yaratildi. Ish o'rinlari ko'paytirilib, mahsulot ishlab chiqarish hajmi oshirildi. Siz ko'rib turgan mana bu 40 gektarlik ko'lga mart oyida 105 ming dona baliqcha avlari tashlangan. Ya'ni bu oq do'ngpeshona, oq amur va zog'ora baliq. Pandemiya sharoitida baliqchilarning qilgan mehnati evaziga bugungi kunda baliqlarning o'rtacha vazni 1 kilo 200 grammdan tashkil etmoqda. Bu degani mana shu 40 gektarlik ko'lda ayni paytda 100 tonnadan ortiq baliq mahsulotlari yetishtirildi. Mana shunday ko'llardan mas'uliyatchilikning jamiyatda yana 8 tasi mavjud. Bugungi kunda jamiyat tasarrufidagi mavjud 1500 gektar maydonning 580 gektari sunniy ko'llardan iborat bo'lib, ayni paytda 11 ta ko'lda baliq boqilmoqda. Bu o'ziga yarasha murakkab jarayonda jamiyatda mehnat qilayotgan ishchilarning alohida o'rni bor. Baliqlarni urug'lantirish, chavoqlarni dastlabki parvarishi ana shu ishchilar tomonidan amalga oshiriladi. Oqamur, do'ngpeshona, sazan kabi baliqlar allaqachon xalqimiz tomonidan sevib iste'mol qilinadigan parhez taomga aylangan. Viloyatdagi baliqchilik xo'jaliklarida asosan baliqlarning ana shu turlari yetishtirilmoqda. Bizde Namangan baliqchilik maslahatchi jamiyatimizda hozirgi kunda 420 gektar maydonga tovar baliq yetishtirishin baliqcha avlari tashlangan bahor oyida. Hozirgi kunga kelib kunlarimizda baliqlarimiz o'sishi yaxshi tempda o'sishyapti. Hozirgi kunda baliqlarimiz 1 kilo 200 atrofida bo'ldi. Baliqchilik xo'jaligimizda shu bahor oyida baliq chavoqlari ko'llarga o'tkaziladi. Har bir ko'lga shu gektarga hisobini olib. Mana bu yilda 1 million 314 000 dona baliq chavoqchalari o'tkazganmiz. Bu baliq chavoqchalari 3 xil turda bo'lib, oq do'ngpeshona baligi, zog'ora baliq, zerkanli kar hamda oq amur baliqlari. Hozirgi kunda o'sish yaxshi baliqlarimizda. 2 kun 3 kun ichida baliq ovlash nimasini ham boshlaymiz. Baliq chavoqlari qayerda yetishtiriladi? Baliq chavoqlari xo'jaligimiz o'zida yetishtiriladi. Bizning xo'jaligimiz to'liq sistemali xo'jalik bo'lib, meni bu degani bizda baliq chavog'idan to baliqni tovar holatga yetkazish uchun ishlab chiqariladi. Xo'jaligimizda inkubatsiya sexi mavjud bo'lib, bu yerda har yili 30-50 million atrofida baliq o'ldiruqlardan baliq lichinkalari chiqariladi. Uni ma'lum bir qismi o'zimiz ehtiyojimiz olib qolamiz, qolganlarini ehtiyoji bor fermer xo'jaliklariga tayyorlab beramiz. Baliq chavoqchalari mana hozirgi kunda bu yilgi sezonga 4 million baliq chavoqlar yetishtirish planimiz bor. Hozirgi kunga kelib baliq chavoqlarimiz ham o'rtacha vazni 25-30 gram tashkil qiladi. Baliqchilikni rivojlantirish asosiy muammolardan bittasi baliq uchun oziq yetishtirish. Korxonamizda baliqlarga sifatli yem ishlab chiqaradigan omuqda sex quryapmiz. Xudo xolasa endi bu narsa oldinroq bitib ketish kerak edi, lekin bu pandemiya sharoiti hisobga olib bizinday to'xtab qoldi. Xudo xolasa bu ham yakunlash arafasida shu oktyabr oylarining oxirlariga borib ishga tushirish planimizda. Endi bu zavodimiz ishga chiqib qolsa, bu soatiga 5 tonna yem ishlab chiqaradi. Uni ham o'zimizdan otganmiz, fermer xo'jaliklariga, so'raganlarga sotish planimiz ham bor. Tumanning mazkur hududlari bir vaqtlar cho'l barxanlari va to'qayzorlardan iborat bo'lib, 2013-yildan boshlab kichik-kichik ko'llar paydo bo'la boshladi. Tadbirkorlar qumliklarni o'zlashtirib, baliqchilik xo'jaliklarini tashkil etdilar. Endilikda hududda o'nlab fermerlar kichik ko'llar yaratib, aholi salomatligi uchun zarur bo'lgan baliq yetishtirmoqdalar. Said Olimxon Egamberdiyev ko'p tarmoqli fermer xo'jaligi rahbari. 144 gektar maydonning 90 gektarida sunniy ko'llar yaratib, baliq yetishtirmoqda. Shu bilan birga chorvachilik, yilqichilik, bog'dorchilik bilan ham shug'ullanadi. Almashlab ekish usulida
ko'llarida har 2 yilda bir marta paxta va g'alla ham yetishtiradi. Hosildorlik ham chakki emas. Endi esa topgan daromaddan intensiv usulda baliq boqishni yo'lga qo'yish istagida. 60 gektar tovar balığımız var. Bundan tashqari 40 gektar chavo balıqlarımız var. Biz mana hozir 3 yildan beri mana shu tovar balığımız mana hozir tayyor bo'ldi. Buni xudo xolasa sotuvga chiqarmoqchimiz. Mana tayyor bo'lib qoldi. Bunu bo'shatgandan keyin o'rniga g'alla ekamiz. Mana shu 3 yildan beri shu usulda yangi texnologiya bo'yicha ishlayapmiz. Xudo xolasa 50 sentner 60 sentnergacha g'alla olyapmiz shu ko'lda o'rnidan. G'alladan bo'shagandan keyin o'rniga chavoq tashlaymiz. Mana shunaqa 2 yilda bir g'alla ekiladi bu yerlarga. Kelajakda qilayotgan rejalarimiz intensiv usulga o'tmoqchimiz. Yarim intensiv usulga o'tmoqchimiz. Hozir mana ishlarni boshlab yuborganmiz intensiv usulga ham. Hozir mana Xitoy mamlakatidan texnologiyalarni shartnomalar qilganmiz. Xolos keladi. Hozir boshlanishga 4 gektar qilmoqchimiz intensiv usulda. Yangi yana nima usul qildik? Bu tovar balig'i ichiga Afrika laqasini tashlaganmiz. Bu Afrika laqasi mana shu yovvoyi keraksiz chavoq balig'larni oziqlanib, shuni hisobiga katta bo'ladi. Bu yovvoyi chavoq balig'lar bular mana qarib o'zimizning tabiiy balig'larni oziqasiga sherik bo'ladi. O'shaning uchun sherik bo'lmaslik uchun shu laqa shularni yeb yemiga ancha yordam bo'ladi. O'tgan yil balchiligimizdan 1 milliardga yaqin daromad qilganmiz. 30 nafar ishchimiz bor. Xudo xolosa kelajakda shu ishchini 2021 yilga bir 50 nafarga yetkazmoqchimiz, ya'ni 20 nafar ish o'rin ochmoqchimiz. Xolosa mana baliqni ham muzlatish yo'llariga o'tmoqchimiz. Xolosa xaladnikalarimizni qurib, muzxonalarimizni qurib, xolosa kelajakda O'zbekistonimizga, xalqimizga halol, toza baliqlar yetishtirishni niyat qilganmiz. Daniyor Qorabayev esa sohada yangi fermerlardan. U ham Nabohar cho'llarida yangi ko'llar tashkil etib baliqchilikni rivojlantirmoqda. Joriy yilda fevral oyining oxirlarida birinchi ko'liga baliq tashlagandi. Havo harorati past bo'lgani uchun ko'pgina chavoqlar kasallikka chalinib nobud bo'ldi. Ko'lda qolgan baliqlar esa kutilgan natijani bermagan bo'lsa-da, xarajatlarini to'liq qopladi. Endi u baliq chavoqlarini havo harorati ko'tarilgandan so'ng, ya'ni mart oyining o'rtalarida ko'lga tashlash maqsadga muvofiqligini yaxshi biladi. G'olibjon baliqchilik rejimi xo'jaligimizni jami baliqchilik yeri 89 gektar bo'lib, hozir shu kunda 60 gektar ish faoliyat olib boryapti. Bu 60 gektar yerga baliqchilik chavoqlarini tashab, hozir yaqinda bir proba qilib ko'rdik. Bir 4 gektar yerga 8 ming dona baliq chavoqlarini tashladik. Shundan biz 26 fevralda qishni tugashida tashladik. Shunga o'shanda shunday baliq chavoqlarimiz shunday shabadalab qolgan ekan, shtuklarimiz chiqmadi. Shundan hozir 8 ming donadan bizga bir 2,5 ming dona shtuk berdi. Ammo natijasi yomon emas. 1 kilo 700 ga o'tirdi. 15 martdan keyin chavoq tashlashni men tavsiya beraman. Sababi men vaqli tashab, vaqli ola olaman dedim. Men juda katta shtukidan ziyon ko'rdim. Keyingi kunlarimizdan xudo xolasa sal martlarga o'tib tashlaganmiz. Xudo natijasi yaxshi bo'ladi aka, xudo xolasa. Qancha odam ishlayapti? Meni qo'limda hozir 15 nafar yigitlar ishlashadi. 1 gektar baliq intensivni baliq qilamiz deganmiz. Hozir o'shanga harakat qilib, chuqurlarni kovlatib, harakat qilib, o'shani nima qilish kerak, o'shani hammasini rejaga solib ishlab bor. Tashkiliy ishlarni rejaga solib ishlayapmiz. Xudo xolasa buni ham 2021 yilga natijalarini ko'rsatamiz. Bugungi kunda mamlakatimizda baliqchilikni rivojlantirish, aholini unga bo'lgan ehtiyojini qondirish, havzalar mahsuldorligini oshirishga qaratilgan izchil islohotlar amalga oshirilmoqda. Mamlakatimiz prezidentining baliqchilik tarmog'ini qo'llab-quvvatlash va uning samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ham soha rivojida muhim ahamiyat kasb etib, yanada keng imkoniyatlar eshigini ochdi. Qaror bilan Respublika Davlat soliq qo'mitasi, Suv xo'jaligi vazirligi, Veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish davlat qo'mitasi, Innovatsion rivojlantirish vazirliklari zimmasiga bir qator vazifalar yuklandi. Prezidentimizning baliqchilik tarmog'ini qo'llab-quvvatlash va uni samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 48-16-yillik qarorida veterinariya xizmatiga bir qator vazifalar yuklatib ketilgan. Bulardan shu baliqlarda uchraydigan turli xil yuqumli kasalliklarni oldini olish va aholi xonadonlariga sifatli baliq va baliq mahsulotlarini yetkazib berish, yangi tashkil bo'layotgan baliqchilik fermer xo'jaliklari uchun o'quv seminarlari, mahorat darslarini tashkil etish, shuningdek
intensiv usulda baliq boqish istagida bo'lgan xonadon egalariga malaka darslarini o'tkazish kabi vazifalar yuklatilgan. Sohani rivojlantirish maqsadida soliq idoralari zimmasiga baliqchilik xo'jaliklari uchun zarur bo'lgan omoqda yem, mineral o'tlarni o'z vaqtida yetkazib berish, yangi tashkil etilayotgan xo'jaliklarga bank kreditlari ajratilishida amaliy yordam ko'rsatish vazifalari yuklatilgan. Bugunga qadar barcha baliqchilik xo'jaliklarining pasporti tayyorlangan. Sohani rivojlantirish, yangi ish o'rinlari yaratish va aholiga sifatli baliq va baliq mahsulotlari yetkazib berish bo'yicha prognoz rejalari ishlab chiqilgan. Yuqoridagi qaror bilan baliqchilik xo'jaliklariga bir qator soliq imtiyozlari berish ham belgilangan. Shuningdek, qarorda intensiv usulda baliq yetishtirishni bosqichma-bosqich yo'lga qo'yish va rag'batlantirish, mavjud suv resurslaridan samarali foydalanish, sohaga innovatsion g'oyalar, ilmiy ishlanmalar, zamonaviy texnologiyalar va ilm-fan yutuqlarini keng joriy qilish, baliqchilik tarmog'ini yanada qo'llab-quvvatlashga alohida e'tibor qaratilgan. Ayni paytda viloyatdagi mavjud suv omborlarida sadob usulida, shuningdek, sun'iy havzalar, intensiv havzalar va yopiq suv aylanma tizimlarida baliq parvarishlanmoqda. Qaror ijrosi doirasida yana 75 ta yangi loyiha amalga oshirilishi ko'zda tutilgan. Mingbuloq tumanimiz baliqchilik ixtisoslashgan namunali tuman deb e'tirof etilganligi bois hozir kunda intensiv texnologiya bo'yicha bir necha baliqchilarimiz shu soha bo'yicha dasturlarni amalga oshirishmoqda. Intensiv texnologiyani afzalligi 1 gektar yerdan 100 tonnagacha baliq yetishtirish imkoniyati mavjudligi bo'lib, bu Xitoy texnologiyasi asosida amalga oshirilmoqda. Qaror ijrosini ta'minlash uchun viloyatimizda 75 ta loyiha amalga oshiriladi. Buning uchun 275 milliard so'm mablag' ajratilgan. Ushbu loyihani amalga oshirish uchun 375 ta ish o'rni yaratiladi. Viloyatimizga belgilangan reja 20 ming tonna bo'lib, undan 6 ming tonnasi intensiv usulda yetishtirilgan baliq hisobiga bajariladi. Bugungi kunda viloyatdagi 306 ta baliqchilik xo'jaliklari 4657 gektar maydondagi suv havzalarida oqamur, do'ngpeshona, sazan kabi baliqlarni parvarishlamoqda. Ulardan 460 gektari yarim intensiv, 132 gektari intensiv usulda, 1846 gektarda tabiiy suv havzalari, 655 gektar sadok usuli, 2 gektar yopiq suv havzalaridan iborat bo'lib, 800 nafardan ziyod kishi doimiy ish bilan ta'minlangan. Bir so'z bilan aytganda, viloyatda baliqchilik sohasini rivojlantirish yo'lida aniq maqsadli ishlar amalga oshirilmoqda. Bu yildan yilga baliq yetishtirishni ko'paytirish imkonini bermoqda.